STV qilgan yaxshi. STV? Shunibda siz jo'natay klient so'rayapti. Rejim tuner. Efir sputnik qaysi? Efir qilasan? Efir qilasan. Sifrovoy TV. Pusht deb berasan. Bu bez ramkali 32 dollarlar. Android. Yo'q, to'g'ri olasiz do'stlarni. Zapsdan to'g'ri olasiz o'zi. Nega? Shunda ham qo'yib yuboraman. YouTube xizmatingizda. Ahli Instagram assalomu alaykum. 32 HD 12.00 Android operatsion tizimi. Почти 2 GB operativ pamet, xotirasi 8 GB. Arava kech chiqmayapti. Okay, let's go.